Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Armalan originalni ishlatamiz. Mana QR kodlari bor, qaysi shaharda chiqarilgan, hamma normativlari yozilgan mana. Qaysi shaharda chiqarilgan, necha foizli. Armalanni tozasi Dubay deyishadi. Laminatsiyaga kelsak, mana laminatsiyamizni Karbins матовый sidan ishlatamiz, bor yo'liga bilinmaydi. Обшивка yechiladigan mashinalar bo'lsa, шумка si ham ichida, стойка larga qora material, qora бронеплёнка ishlatamiz. Солнцезащита miz Aircool nomlanadi. Juda ham yaxshi ishlashi. Bu обтермалка, anaqa quyosh qaytaradi. Quyoshdan himoyalaydi. Ha, ГАИ dan o'tadi. Mana shu кондёр yoqasiz, все.